Assalomu alaykum, qadrli kitobxonlar. Zomin tuman axborot kutubxona markazi sizlarning havolangizga Said Ahmad qalamiga mansub Qora ko'z mashun hikoyasini taqdim etadi. Bizga Ufq, Jimjitlik kabi romanlar orqali yaxshigina tanish bo'lgan ijodkorimiz Said Ahmad hikoyalar yozishda ham mohir yozuvchi desam adashmagan bo'laman. Jumladan Qora ko'z mashun nomli hikoyasi ham adibning mustaqillik yillarida yozilgan eng yaxshi hikoyasi sanaladi. Qadamlar ostida shitirlaydi kuz. Hikoya jarayonlari kuzning ilk kunlarida bo'lib o'tadi. Ushbu hikoya tili sodda, tushunarli, hech qanday murakkab bo'yoqlarsiz yoritilgan. Ammo bir muncha o'ylantiradigan, bir muncha achinish hissi beradigan tarzda ifodalangan. Hikoyada Saodat ayaning 32 yil orziqib, duo qilib armiyaga ketgan o'g'li Burxon qaytib kelishini intizor bo'lib kutishi, hatto duolari ijobat bo'lib qaytib kelganida qanchalar istirobga tushib qolgan bechora sho'rlik ona tasvirlangan. Yillar davomida kutgan o'g'li o'z otasini, onasini unutgan, o'z tilini unutgan manfur kimsa edi. Saodat ayaning o'g'li mana shu qora ko'z Majnun bir itchalik ham mehrli bo'lmadi. Nahot voyaga yetkazgan, oq yuvib oq taragan onaning qadri bo'lmadi. O'g'lini yana bir bor ko'rish uchun yashagan ona esa qaytib kelgan o'g'lining manfur va badfe'lligiga dosh bera olmadi, omonatini topshirdi. Saodat aya barcha farzandlariga birdek mehribon edi. Baxtli, baxti ochilmagan qizi Qumriga ham har duosida baxt tiladi. Saodat ayaning iti Qora ko'z Majnun doim onaxonga ergashib, bir zum ham yolg'iz qoldirmaydi. Hatto onaxonning farzandlarining uyini ham yaxshi eslab qolgan. Mana shu Qora ko'z Majnun onasini unutib yuborgan Bo'rixondan ming marta mehrliroq edi. Saodat ayaga Saodat aya kunlab shifoxonada qolib ketganda ham bir on ham shifoxona derazasi yonidan ketmagan Qora ko'z Majnun edi. Saodat ayaning o'limidan so'ng Qora ko'z Majnun qilgan harakatlari inson qalbini o'rtab yuboradi. Oylab onaxonning barcha farzandlarini uyidan Saodat ayani qidirishni bas qilmadi. Bechora Qora ko'z Majnun odamlarning o'ylamasdan quturgan it deb o'ylashlari oqibati qurboni bo'lib ko'ksini miltiq o'qlari kemirdi. Vaholanki u egasini qanchalar yaxshi ko'rishini isbotlab berdi. Hikoya juda ham ta'sirli. Insonlarni bir-biriga mehrliroq bo'lishga undaydi. Hikoyada yozuvchi juda ham og'riqli, mulohazali holatlarni qalamiga olib, o'quvchiga oyna tutgandek go'yo.